بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز مهمان لار كتاب سيور لار علم ومعرفة إخلاص مند لار بغنج تقديمات مزجا خوش كيرب سيز. أنا نجي كورا تدبر مزنا قرآن طلوات بلان باشلي مز ونه مخترم إبراهيم دملاقين التماس لامز. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا إنك رؤوف رحيم. اللهم اشفع لآياتنا يدجعي صوابنا جميع كتن استاذلر از اولیالر شو قطاره استاذمز شایخ محمد صادق محمد یسوب حضرتلر مالا او کشن آدالر آنالر جمعی گوتنلر بخرمند ایلگل او کشن باشتا بیدگن اشترن دام ایدترشن آزی نسل بروز ایلگل و صلی اللہ تعالی خیر حلقی محمد و اعلا آل خسخب اجمعین برحمت کار ارخمان را خبید. Ko'pchilikka ma'lum, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining tashabbuslari bilan nashriyotimiz o'z faoliyatini kengaytirib, yangi janr va yo'nalishlarda kitoblar chop etishni ham yo'lga qo'ydi. Mumtoz adabiyot durdonalari turkumida Bulbul nolasi, Qalb gavhari, Ma'rifat yog'dusi, Navoiydan chutoqaylar Navoiy kitoblari, bolalar adabiyoti yo'nalishida chop etilgan Odobingiz, obro'yingiz, to'rt muchangiz sog' bo'lsin, topishmoqlar, Dengiz suvi nega shor kabi o'ndan ortiq nomdagi kitoblar shular jumlasidandir. Bundan tashqari, men sevgan adib, O'zbekiston xalq yozuvchisi Tohir Malikning fantastika yo'nalishida yozilgan Falak nomli roman, qissa va hikoyalar to'plami, yosh ijodkorlardan Abdulaziz Safiyning Nuriddin nomli romani, memuar asarlar yo'nalishida esa taniqli bolalar yozuvchisi Erkin Malik qalamiga mansub Bolaligim ertaklari kitoblari nashriyotimizda chop etilayotgan kitoblarning mavzu jihatdan rang-baranglashib borayotganini ko'rsatib beradi. Sizga yaxshi ma'lumki, oxirgi yillarda Toshkent shahrida va respublikamizning barcha hududlarida kitob bayramlari, bolalar kitobi respublika festivallari o'tkazilib kelinmoqda. Yosh avlod ma'naviyatini yuksaltirish borasida amalga oshirilayotgan bu kabi xayrli ishlar yurtimizda yoshlar ma'naviyatiga, ilm-fanga, bir so'z bilan aytganda millat kelajagiga bo'lgan katta e'tibor namunasidir. Bugun taqdimoti bo'ladigan kitoblarimiz ham yaqindagina o'tkazilgan kitob festivalida ilk bor kitobsevarlar e'tiboriga havola qilindi. Bulardan birinchisi O'zbekiston xalq yozuvchisi Tohir Malikning Mehmon tuyg'ular asari bo'lsa, keyingisi taniqli yozuvchi nashriyotimiz muharriri Ahmad Muhammad Tursunning Siz qanday yashamoqchisiz nomli kitobidir. Hozir Mehmon tuyg'ular asarining yaratilish tarixi, bu kitobning yozilishiga turtki bo'lgan omillar haqida gapirib berish uchun so'zni el sevgan yozuvchi Tohir Malikka beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, salatu vassalamu ala rasulillah, Allohim shukrlarga yetkazganingiz shukr. Bu kunlarga
tatlıgallarına, haradanlarına, dua taleplerine, özgün mağfurat kıyın. Şunaka tarihde sözümüzü, şu ulu üstazımız, üstazlar, üstazı Şeyhul Reis, Muhammed Sadun Mahdi Yusuf Hazretleri'ne dualar, yürüleşmeden başlayımız. Bir günü, bir yığında Hazretin Amrı'yı olup, çıkış peyde de bizi maşine geçirip bir keteyle dediler. Kim bir gün kaçtık şimdi, bu hilal maşırı, Üstad-ı Yürge Kuyurgen'e ve onda şu ayrı bir fikirler vücudu keliyatken aydın. Bir gün yığılacak dediler, yolcular iştirak ediyor. Şimdi yığılış. Podcast'ta anında bu nasihatta o şey dini mağrışı edebiyatlar olan bir katlamda edebi eserler baş hakkıdan gap buldu. Edebi eserler ne mağrıda o şey mağrışı yanaştı bu iş gerek degen fikirler neydi? O şey Hazreti Navai'nin eserlerine okusiler de şuradan bir halde çıkarış yani mizahlarına ve şimdi o sigen bir kança takifler, fikirler eğitildi ve bu o şey payetten itibaren hemen bir alışıldı. Hani o şey Hasan Hasan halilerimizi, o şey Navai Hazretlerine eserlerinin tahlili gibi alışlanan eser mezarında şuradan iki gün vücut getirildi. Şimdi bana bu mihmal tüvalarını bu nasihatta çıkanı, bu az o ilgeli laf çıkanıdır. Lakin biz yine şu mavzuya kaydıp bunu doldurmuş lazım taptık. Elbette de menge kitabını bana aynı sebeple güzel kılmıştı çıkışı kovançlı hal. Lakin cindekine armali cahı hem var. Bu şundaki o şey yıkılıştan ki gün size kitaplarınızı verin diyen kitaplar bol oluyor. Lakin nasriyat yenge boğanı için darrak yürüp kebeylik diyen bir adamla ağzımızı sağ tartıp dur geldik. Şu işi kımasayı boğarken Hazret özleri görgenlerdi de bizi kuançımızı şerif boğardılar. Lakin şeylerden sahibi olalım, yani bu kitabını Şeyhul Reis'imizi hatırlarıyla bağışladım ve okuyuculardan müracaat kılıp soradım. Şeyhul Reis'imizi haklarıyla, ustalıkları, otanlarını haklarıyla dua kılışsın. Şimdi bu da şu bakımda bu teklif iltizmasından bağlıdır ki şu kitabını başlığa kendimiz çünkü bildiğimiz bu şerge bundan bir algı yazıp koyulsa Hilal Naşir nasihatı Şeyhul Reis Muhammed Sadık Muhammed Yusuf'un teşebbüsleri bilen falan ile teşkil edilgen degen yazıp elbette bu ise yakışı bulardı. Bu şey kitabı kurgan olan okulçiler yadığı düşerdi ve bir ihtiyar kalben, yüreğden dua kılışardı. Hayır, belki eğer şehrimizde özlerinin kitapları yazışsa, nakledilse bunu öyle bir kavuş. Özler yakaladı değil ki, ben bizdeki okuyan kitaplarda şu yazılırsa, elbette söyleyen yakışı bulardı. Şimdi bugünkü kursan bulundum, yine oluşa biraderimiz, kadirdanımız, Ahmet Zahane, ona bu kitapların basmahanada nişanesini körgen de yok olsam bugün edim. Çünkü Ahmet Cami'nden bir yazıcı sıfatı da 92. yıldan beri bilemem. O şey Hazret Müftü'yü peyitleri de yazıcılar ortasında bir korektörle bu kız geldiler. O şey de ben Hülayis diyelim hangi tavşırıp kovdular ama o bette Ahmet Can'ı tanımasıydım. Lakin hikayelerini okup bize kayıl kalıp
birinci o'rin faqat shu kishiga bo'lishi kerak deb belgiladim. Fikrimni aytsam, bir yig'larda kulib bosh chayqab qo'ydilar. Yonida Nurlaxon ham o'tirdi, ha desam, sekin nima qilib qaydirar bo'lar. Anup dedi. Yo'q, bu kishiga birinchi o'rinni bersa, fitnachilar yana fitnaga berilib ketishadi, shunday qildi deb. Chunki o'sha paytlarda u kishini atroflarida fitnachilar ko'p edi, har xil nimalar gaplarni eshitib yurardik. Xullas, o'sha odamlarga qaynab bo'lish ham qiyin ekan. Birinchi o'rinda masuba bo'lgandilar, lekin baribir mana shu bu Ahmadjon boshlab bergan yo'nalish bizni adabiyotimizda yangi yo'nalish yo'nalish edi. Ya'ni o'sha sotsialistik realizm yo'nalishida kelayotgan o'zbek adabiyoti, badiiy adabiyoti ayniqsa endi ma'rifiy yo'nalishga kirishdi va adabiyotning vazifasi to'liq o'z holiga qayta boshladi. Chunki adabiyotni asosiy vazifasi kolxoz raisining partkomni to'polonini bayon qilish emas, balki hamonki oylab yoki haftalab vaqt sarf o'qigandan keyin bu odam ishi musibati kitobi tuziroq ma'no olsin, o'zini tarbiyalaydigan, o'zini to'g'ri yo'lga soladigan bir nasihatlarni olsin. Mana Ahmad Muhammad Tursunni o'sha hikoyalarida va undan keyingi asarlarda ham mana shu yo'nalishlar bor edi. Bu kitobga o'sha savolni o'zi savol bilan berilishini o'zi juda bir alohida ma'no kasb etib turibdi. Hozir hamma gapni aytib qo'yman, chunki Bahodirjonim o'zlarini fikrlarini aytadilar. Umuman odamzod mana shu kitobdagi savolni har kuni o'ziga berish kerak. Ayniqsa kechqurun yotayotgan paytda, endi ko'p ulamolar ko'p adabiyotlarda bor, hazratan ko'p gapirardilar. Shu yotishdan oldin, xo'p bugun birorta yaxshi ish qildimi yo yo'qmi degan savolga javob topsin. Javob topmasa uxlamasin. Demak, o'sha kuni besamar o'tibdi, behuda o'tibdi. Ahmadjonning bu kitoblari o'sha odamlarni shunga da'vat edi. Endi so'zimni qisqa qilishga harakat qilayotgan edi, aytib qo'ya qolay, endi dangaldagi ko'chib. Masalan, bir odam shu ikkita kitobni o'qisadi, mendan so'rasa, yarim soat vaqtim bor, qaysi kitob o'qiy deb so'rasa, endi albatta ichimda Tohir Malik o'qidim degim kelib turadi, endi albatta, lekin unaqa desam juda nodonlik bo'ladi. Lekin shu qasiz, bu tilyog'lamalik emas yoki soxta kamtarinlik ham emas, men to'g'ri tushunasizlar. Shu faqat Ahmadjonga bo'lgan bizni muhabbatimiz, mehrimiz tufayli hech o'ylamasdan shu kitobni tavsiya qilgan bo'lardim. Chunki shunchaki biz do'st emasmiz, o'sha ustozlik martabalari ham bor. Ko'p narsalarni so'rab turaman, chunki bizda u darajada ilm yo'q. O'sha kelinlar daftariga degan kitobga tartib berishda ham iltimos qilganman, muharrir sifatida ko'p kamchiliklarimni ko'rsatib berganlar. Shularni hisobga olib ham hammaga birinchi galda bu kitobni o'qishlarini men charchamay qolsalar mayli, uyqularni o'chganda bu kitobni o'qisa ham bo'ladi deb tavsiya qilardim. Yana bir marta bu kitob hammalarimizga muborak bo'lsin va bu nashriyotni ishlariga yana ham katta bir yutuqlar tilaymiz. Alloh qilinayotgan har bir ishlarini xayrli oqibatini bersin. Rahmat. Rahmat ustoz. Allohdan sizning ham shu ijodiy ishlaringizga baraka tilaymiz. Endi Mehmon Teolar kitobi haqida o'z fikr-mulohazalarini bildirish uchun so'zni Erkin Malikka beramiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Azizlar, ben mehmon tuyg'ular haqida gapirishdan oldin Tohir bilan bog'liq bo'lgan ba'zi bir sizlar bilmaydigan, bilgan ba'zi narsalarni aytib o'tmoqchi edim. Biz Tohir bilan, Tohir Malik bilan O'zbekiston xalq yozuvchisi 66-yildan beri qadrdonmiz. 66 yılda ben ötken nasır, 66 yılda Bollar gazetesi, şöyle hazır tam yıldızı değildim, şu gazetede çizerdim. Yaşım 24 yaşındaydı, Tohir kegen peyde 19 yaşındaydı. Uzun boylu, Navçı'dan kegen katma yiğitti de. Şimdi kadının ortası da kime kegen degen kimga qarashli ekan degan gaplar bo'lardi. Shunda Mirza Kalon Ismoilning jiyani bo'lar ekan degan gap tarqaldi. Biz aytdik, tog'alari orqali kelibdilar-da, nimaga keldinglar? Keyin men maktab bo'limida ishlardim. Tohir xato apparati bor edi. O'shaniga yarq qildi, yonib turadigan apparatda. Shunda suratlar olib Ravilan Bek degan fotografimiz bor bo'lardi, u hech surat olib ulgurolmasdi, chunki bitta o'zi edi. Tohir yoniga kirib, u kishini rasmlar olib, chiroyli rasmlar olib, olib kela boshladi-da. Bir kuni endi maktab bo'limida ishlayman, bir maqola yozib keldi. Bu maqola juda kichkina, qisqa maqola. O'qib ko'rib, o'sha gazetaning birinchi sahifasiga o'shanda eng chiroyli, eng mazmunli maqola sifatida birinchi sahifasiga qo'yiladigan paytida bu maqolaning nomi 5A va Hafsala. 5A va Hafsala. Sallohu shunaqaydi. Endi voqea shundayki, 5A sinfdan Hafsala ketib qoladi. Ketib qolgandan keyin bolalar hammasi ikkinchi to'polonchiga aylanib qoladi. Demak, Hafsala har bir bolaga ham, kattaga ham kerakligi haqida uni o'sha maqola chiqdi-yu, biz Tohirning kimligini bildik. Va o'sha maqola nimada, o'sha letichka deylardi, shunda eng yaxshi maqola sifatida, eng dolzarb, eng kerakli, eng chiroyli fikr sifatida qabul qilindi. Va o'sha bitta maqola bilan Tohirning kimligini hammamiz 19 yoshligida kimligini bilib oldik. Tohir unda sirtdan o'qirdi, kechkada o'qirdi. Shu bilan ana shu mana necha vaqt o'tgan bo'lsa, mana o'sha ijodlarni boshqalar bilan ham fikr bo'lib kelyapmiz. Mani baxtim shundaki, o'sha birinchi Tohirga o'shaliga nima deydi, kimligini ko'rsatgan o'sha maqolani maktab bo'limi sifatida o'sha chop etish, o'shani ishtirok etganligidan bilan bir xursandchilik bilan aytmoqchimanki, mana keyingi paytda Tohirni jamiki asarlariga, deyarli kitoblariga o'sha muharrir bo'lish, o'sha nashriyotda rejalarga kiritish, boshqa ishlarida qatnashib kelyapmiz. Mana Sharq nashriyotida 13 tomlik kitobi chiqdi. Bu 13 tomlik kitob degan misol uchun Shaytonlar, mana keyingi Porta asarlari va keyingi yillardagi asarlari kirgani yo'q. Mana xomaki bir hisoblab chiqsam, o'sha Tohirning hali o'sha nimaga kirmagan, tomga kirmagan asarlarni hisoblaydigan bo'lsak, 27 tom bo'lar ekan, Xudo xolisi. Endi shu kitoblarni sharh, ya'ni bir shunday bir chekadan bosish rejalarini qilyapti. Mana Xudoga shukrki, shu Tohirning mehmon tuyg'ular kitobini ham o'shaniga mana Hilol nashrda chop etishni maslahatlashib, o'sha o'zi aytgandek qanday bo'lar ekan deganda juda yaxshi bo'ladi. Bizim mavzuimiz, nashriyot mavzusi o'quvchilar juda yaxshi qabul qiladi deb kitobni olib keldik. Mana kitob chop etildi. Bu kitob ilgari o'zlari aytgandek kichkinaroq hajmda chop etilgan edi. Mehmon tuyg'ular nomini ham o'shanda birga o'ylab qo'ygan edi Tohir bilan. Lekin odamlar shu kitobga to'ymay qolishgan. Shu gaplar, fikrlar to'ymay qolishgan edi. Mana hozir endi uni to'latib, chiroyli qilib Hilol nashriga taqdim etdilar. Endi bunday kitobda Tohir aytadiki, shu paytgacha men sizlarni mehmoninglar bo'ldim o'zimni kitoblarim bilan. Endi sizlar
Menim mehmonim bo'lasizlar. Men sizlarga mezbonlik qilaman deb shunday nima bilan boshlaydi va o'sha kitobni boshida Hazratim Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hayotlari bilan bog'liq o'shaligi misollarni, o'sha o'zlarini birga zamondosh bo'lganliklari, ulardan ko'p narsa o'rganganliklarini aytib, o'sha bir rivoyat keltiradilar. O'sha rivoyatda Sulton Mahmud o'sha bir bog' yaratib, otasini chaqiradi. Mani bog'imni ko'rib qo'y. Otasi ko'rib, juda ham chiroyli bog' bo'pti. Juda ham dunyoda tengsiz bog' bo'pti. Deydida, lekin bunday bog'ni har qanday martabali, har qanday odam, puli ko'p odam bunday bog'ni yaratishi mumkin. Siz buni o'rniga ilm, urfon, fazillar bog'ini yaratsangiz, u umrbod oxiratgacha ketadigan bog' bo'lardi deb otasi shunday deb aytadi. Bu bilan to'g'ri aytmoqchiki, o'shaligi shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari shunday bog' yaratdilarki, bu yog'ning, bu bog'ning mevasini oxiratgacha yeb azob qilib bo'lmaydi degan voqea bilan o'sha hazratga bo'lgan munosabatlarini bildiradilar. Bu kitob shunday bir kitobki, endi misol uchun mana uyga borgandan keyin odamlar charchadim deydi, televizor qo'yib serial tomosha qilishadi. Endi men aytamanki, o'sha serial tomosha qilgandan ko'ra mana shu kitob har bir uyda bo'lsa-da, shu odam charchab kelgan odam shu kitobdan bir bet o'qisa, yarim bet o'qisa bo'ldi. O'sha qancha mingta serialdan o'sha ko'proq o'sha manfaat oladi. Ko'proq fikrlaydi. Boyga aytganda, bugun men nima ish qildim? Qanday savob ish qildim? Kimni xursand qildim? Kimni xafa qilib qo'ydim? Degan haligi bir savollarga javob topadi va ertangi kuni haqida o'zini mulohaza yuritib, ertangi kunda qanday yashashim kerak, nima qilishim kerak degan bir xayollar beriladi va bu kitob o'zini, o'sha o'zini nimasini, maqsadini oldiga qo'ygan maqsadni bajaradi degan haligi bir o'ydaman. Bu yerda albatta voqealar bu qissa emas, roman emas. Bu yerda endi odam hayron qoladiki, shuncha ma'lumot, shuncha rivoyatlar, Qur'on oyatlari, hadislar shunday o'rniga shunday tushganki, ularni hech siljida bo'lmaydi. Buning uchun endi o'sha yozuvchimizga o'xshagan mahorat, yozuvchimizga o'xshagan ilm, bilim kerak deb o'ylaysiz. Shu kitob yozuvchi o'zini mehmon qilar ekan o'quvchilarini bir bog'ga olib kirib ketadi. O'sha bog'da yurgan odam shunday bir mevani olib yeydida, tamida Allohning kalomi, Qur'onni mazasini his qiladi. Yana bir mevani olib yeydida, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sunnatlarini, hadislarini his qiladi. Yana bir mevani olib yeydida, bir ajoyib bir olimlar, fuzolar, o'tganlarning bir rivoyatlaridan bir narsalarni his qilib, shu to'ymaydida, shu ketaveradi. Endi qizig'i shundaki, misol uchun bunaqa narsalarni yozganda yozuvchi xalqi yo boshqa o'sha ma'lumot topdimi, uni nima qilishga, izohlashga, o'zining fikrini aytishga berilib ketadi. Bu kitob bunaqa emas. Yozuvchining gapini to'ymay qolasiz. Bir qator, ikki qator, uch qator shu bilan o'shaligi o'quvchini olib o'tadiki, yozuvchini o'zining gapiga qachon to'yar ekanman degan bir nima bilan ketaverasizda, shu oxirigacha o'qiverasiz. Endi bunda bir qochirimlar bor, o'ziga Tohir Malikni o'ziga o'xshab qochirimlar bor, orada kulib ham qo'yasiz. Sochinda. Endi bu kitobni o'sha har qancha nima qilsak, gapirsak, boshqa qilsak oz. Tohir Malikka ushbu yangi to'ldirilgan nashr uchun minnatdorchilik bildiramiz o'quvchilarimiz nomidan, kitobxonlar nomidan. Va men o'ylardimki, bu kitob har bir xonadonda bo'lsa, keyin yosh ijodkorlar uchun juda ham kerak. Qalamkashlar uchun, jurnalistlar uchun juda ham kerakki, buni o'qisa yozuvchi odam qanaqa bo'lishi kerak, qanchalik ilmli bo'lishi kerakligini o'sha adabiyotga kirib kelayotgan yoshlar o'shaligi
o'rganishim qiyinda. Men hayron qolamanki, Tohir bir umr yozmagan, faqat kitob o'qigan degan xulosaga kelasizmi o'qigandan keyin? Bu yerda rivoyatlar, bu yerda hikoyatlar, Qur'on va hadislar o'shalar musodarani aytasizmi? Demak, Tohir faqat bir umr kitob o'qigan. Demak, o'sha bir umr kitob o'qiganining natijasida mana shunday chiroyli kitoblar vujudga kelgan. Omad yor bo'lsin, avvalo sog' bo'ling, mana shunday xalqimizni sevimli yozuvchisi bo'ling. Salomat. Rahmat ustoz, qiziqarli, juda mazmunli fikr mulohazalaringiz uchun. Endi bevosita ikkinchi kitob taqdimotiga o'tsak, ikkinchi kitobimiz Siz qanday yashamoqchisiz deb nomlanadi. Ahmad Muhammad Tursunning kitoblari. Bu kitob yuzasidan o'zlarini fikr mulohazalarini bildirish uchun O'zbekiston Milliy universiteti O'zbek filologiyasi fakulteti professori filologiya fanlari doktor Bahodir Nurmuhammadga so'z beramiz. Assalomu alaykum. Hurmatli jamoa, bugungi kitoblari taqdim qilinayotgan Tohir Malik, Ahmad Muhammad Tursun, mening bilib yurgan 5-10 yil davomida biladigan bo'lsam, so'zlari amallariga mos keladigan, hayoti qanday bo'lsa, yozgan kitoblardan aynan shu holatni bemalol kuzatish mumkin bo'lgan yozuvchilar sifatida bilaman. Endi mehmon tuyg'ularida avval kichkina yuqqan qo'yaydi, men o'qiganman, o'zi yozuvchi zotiga keladigan tuyg'u mehmon bo'lib keladi haqiqatdan. U bir lahzada keladi, buni yozib yurganlar yaxshi biladi. O'sha mehmonni ushlab qolish, unga mezbonlik qilish u yozuvchining, shoirning vazifasi. Shu ma'noda kitob mana bugun juda salobatli, chiroyli bo'lib chiqqan ekan. Tohir aka, men sizni tabriklayman. Ba'zi vaziyatlarda shoirlarni tanqid qilib yurasiz, lekin bu ichkarida mana uchliklar paydo bo'libdi. Sizni ham shoirlik bilan tabriklayman. Xullas, buni Xudo xohlasa yana o'qiyman. Bugun menga berilgan vazifa topshiriq, mana shu kitobni olganimga bir hafta 10 kun bo'ldi. Siz qanday yashamoqchisiz? Kitobni shakli, Abulbosit aka va jamoa juda ham chiroyli, juda ham go'zal shakl shamoyili, muqovaqatli va birinchi navbatda siz qanday yashamoqchisiz deb bu kitobxonga xitob qilinyapti. Siz hayotingiz mazmuni nimadan iborat? Men aytib qo'yishim kerak, mana qisqa ekskursiyalar bo'ldi. Ahmadjon aka bilan ancha avvaldan bilaman, chunki Hidoyat jurnalida birga ishlaganmiz 3-4 yil. Va o'sha jarayonda bu kitobga kirgan ayrim maqolalarni jurnal sahifalarida o'qiganman yoki hozirgi kunda Hilol elektron jurnal bilan juda mashg'ul, men bu jarayondagi faoliyatini yaxshi bilaman. Shuning uchun bu kitob xususida yoki bu kitobga kirgan juda ko'p fasllar, bo'limlar avval kichkina risola shaklida e'lon qilingandan xabarim bor. Shu ma'noda bu kitob xususida qaysidir ma'noda gapirishga men ma'nan haqliman deb o'ylayman. Endi kitob o'sha musulmon odamning, musulmon yozuvchisining, mo'min musulmon yozuvchisining mezonlari asosida yozilgan har bitta bob, har bitta bo'lim o'sha oyat hadislar, sahobalarimiz, tobeinlarimizning hayotidan olingan rivoyatlar, hikoyatlar, hikmatlar bilan bezalgan. Ayni damda xalqimizni maqollari, shu bilan birga Ahmadjon akaning qarashlari keyin internetdan va dunyodagi boshqa xalqlarning adabiyotdan yaxshi xabardor bo'lganligi uchun chet el yozuvchilari, chet el allomalarining fikrlaridan ham juda ham unumli foydalangan. Farog'at istiroblari degan, ham farog'at ham istirob, xotirjam yashash degan bir tushunchada bu. Najmiddin Kubro hazratlarining ko'rdimki, dunyoda xotirjamlikdan go'zalroq narsa yo'q ekan degan fikri bor. Shu ma'noda Ahmadjon aka xotirjamlikni, farog'atni o'sha rizqqa bog'lab talqin qiladi va menga hayolimda bir muhrlanib qolgan ichkarisida bir narsa bo'ldiki, rizq endi bu yaratgandan. Bitta odam hibsga olingan ekan, qorong'i zindonda o'tiribdi va o'sha zindonning bir burchagida bir o'rgimchak uya qurgan, to'q to'qib qo'yganini ko'rib, bu odam o'ylab o'tiribdi,
Bitta hech qanday yemishga ozuqaga biror narsa yo'q, bu nima yer ekan? Buni rizqi qanaqa ekan? Shu payt eshikni taqillatib, hali nonlarni olib keladigan xodim o'sha mahbusga nimadir olib kelsa, u bilan qo'shilib birgalikda bitta pashta uchib kelib, shu o'rmichakka tushadi. Mana shuni rizq yoki Ahmadjonga boshqa bir misol keltiradi. Qani endi rizq haqiqatdan yaratgandan ekan deb bitta kishi sahroga chiqib ketadi. Borib turib shuning qani yotuvsa rizq o'zi keladi. Sahroda ovchilar kelyapti, bu odam nima qilyapti? Bu odam gapirmaydi. U nega gapirmaydi? Kasalmi? Oxiri shu ovchi haliga kelgan o'zining askarlari bilan kelgan bir ovchilar buni og'zini ochib, bu haliga ochlikdan gapirolmayapti. O'sha rizqini og'ziga quyishatdim deganda. Mana shunday bir ibratli, mana shunday nimalarni o'qib, mana shu kitob bugungi kunda juda ham zarur, juda ayni paytda bir yozilgan kitob. Kitobda endi adabiyotchilar ba'zi vaziyatlarda uslublarga e'tibor beradi. Ahmadjon akaning bu kitobi 7 ta fasldan tarkib topgan bo'lsa, uning 6 tasi o'sha 3-chi shaxs nutqidan bayon qilinadi, ammo yashashning oson yo'li degan bitta fasli bor. Bu yerda Ahmadjon aka boshqacharoq bir yo'lni tutgan, ya'ni Hikmatullo otaning Umidjonga maktublari shaklidan foydalangan. Birinchi shaxs nomidan bayon qilib bergan. Menga bu jihati ham kitobning bir nargilardan chalqib bu shaklga o'tiladi-da. Mana shu jihatlari ham juda ham ma'qul keldi. Yoki dunyoda odam birovlarga yaxshilik qiladi, ezgu so'z aytadi. Uning evaziga ba'zi vaziyatlarda o'shaning haligi yaxshilikka yaxshilik qaytmagan vaziyatlarni ko'radi. Shunda ko'ngli og'riydi. Mana shunday masalalarni muhokama qilib kelib, Ahmadjon aka aytadiki, Alisher Navoiydan itdan kiyikka, mushukdan kabutarga shafqat maholdir degan bir fikrlarni bayon etadi. Yana bitta jihatini ta'kidlashim kerak. Sharq allomalari, g'arb allomalari va ayni paytda Ahmadjon aka o'sha shoirlarning she'rlaridan juda o'rinli foydalanadi. Yoki bo'lsa argumenti fakti degan gazetadan statistik ma'lumotlar meni e'tiborimni tortdi. Mana misol uchun oilaviy mashmashalar, g'urbatlar, g'ibatlar, bezovtaliklar 56% manfaat foyda moddiylikdan kelib chiqadi degan bir faktlar yozadi. Har holda kitobdagi mana shunday fikrlar, mulohazalar uni juda ham o'qishligan deb o'ylayman. Umuman kitobdagi mavzularni bitta mahrajga jamlab aytadigan bo'lsak, Ahmadjon akaning ushbu kitobi odob, axloq, ma'naviy, ma'rifiy tarbiya kitobi bo'lgan deb men o'zimcha o'yladim. Shu kitob Ahmadjon aka avvalo sizga muhtaram nashriyot xodimlariga, kimki mehnatini sarflagan bo'lsa, ko'zining nurini to'kkan bo'lsa, hammasiga muborak bo'lsin va men alohida ta'kidlash istar edim. Ayni kitobda ham o'sha shayx hazratlariga bag'ishlagan ekan, endi bu insonning bu oradan ketganligi, biz kimni yo'qotganligimizni endi sezyapmiz. Men Ahmadjonga avvalam aytganman, shu hazrat tirik bo'lgan payti shu inson haqida siz bir kitob yozishingiz kerak. Chunki millatning peshonasiga, bu xalqning peshonasiga bunday odam 100 yildanmi, 200 yildanmi, 300 yildan bilmadim, 1000 yildanmi bir marta keladi-da. Bu haqiqatan pahlavon bir millatning pahlavon bir olimi, tengsiz bir olim edi. Buni ustozga bag'ishlab, mana shu ishda ham har holda Ahmadjon aka juda ham to'g'ri ish qilgansiz deb o'ylayman. Bu kitob xudo xolasa mehmon tuyg'ular ham, siz qanday yashamoqchisiz degan kitob ham har ikkalasi xudo xolasa o'zining o'quvchilarini topadi deb o'ylayman. Barchamizga shunday bir yaxshi kitob muborak bo'lsin. Bu ijodkorlarimizni o'sha qalamiga Xudoning o'zi, Allohning o'zi baraka bersin. Rahmat. Katta rahmat sizga, Bahodir aka, samimiy fikrlaringiz uchun. Endi siz qanday yashamoqchisiz kitobi haqida yana kimda fikrlar bo'lsa, marhamat, tortinmasdan so'z olinglar.
Tohir Malikka savolimiz. Mana Hilol nashrida o'sha oldinga aytgan Falak kitoblar chop etildi, mana mehmon tuyg'ular. Yana qanday kitoblarni bizning nashriyotimizga sovg'a qilmoqchisiz, hadya qilmoqchisiz? Marhamat. Rahmat. Haqiqatan yana bir nechta kitoblarni tayyorlash niyatim bor, chunki avvalo Hilol nashri o'quvchilari ko'p. Ular qidirib kelib oladi kitobni. Va o'sha ilgari ham aytganman, yozuvchilar orasida bir bahs yuradi. Adabiyot, badiiy adabiyotda nasihat kerakmi, yo'qmi, tarbiya kerakmi, yo'qmi deydim, aytaman. Tarbiya bo'lmasa adabiyot nima kerak bor deyman. Vaqt o'tkazish uchunmi, naqllash uchunmi, nimaga? O'zi aytib qo'yibdi, odamlar to'plamadi. Marhamat qilib vazifasini bajarsin. Agar tarbiyaga xizmat qilmaydigan bo'lsa, uni hech keragi yo'q. Endi qarangda, masalan, butun tarixda agar shu vazifa bo'lmaganda, demak, Alisher Navoiy asarlarini ham inkor qilishimiz kerak bo'ladi yoki boshqalar. Hammalarni man aytaman, nima uchun Alisher Navoiy yoki Rumiy hazratlarini asarlari necha yuzlardan beri kelyapti. Holbuki o'sha ular yashagan davrda atroflarida 200-300 shoirlar bo'lgan. Ba'zilarini devonlari ham bo'lgan. Lekin yetib kelmadi. O'shaga man o'zimcha javob topaman. Qaysiki bir asar o'sha Qur'on hadis nurlari bilan yo'g'rilsa yoki boshqacha aytganda islom falsafasi asosida yozilsa uni umr uzoq bo'ladi. Agar bo'lmasa har bir odam ming aqlli bo'lmasin, uni aqli juda qisqa bo'ladi. O'zini aqli bilan aytgan gap qisqa bo'ladi. Agar o'sha Qur'on degan ilm hikmat bilan gapirsa, u uzoq bo'ladi. Endi shuning uchun bizni vazifamiz mana qani masalan hamma yozuvchilar mana Amazonga o'xshab yozishsa va bu har bomdatda duo qilganimda aytaman, hamkasblarimizni ham duo qilib yozganlari, ularni ham yozganlari amr ma'ruf nahy munkar vazifasini bajaradigan asarlar yozishsin deb duo qilaman. Ilohim bizni bu duolarimiz ijobat bo'lsin. Endi yana o'sha bir ikkita kitoblarni tayyorlayapman hozir. Jarayon bu biz jamiyatimizni yemirayotgan bir og'ir kasallik sifatida kemirayotgan bir ikkita illatlar bor. Shulardan bittasi o'sha mayxo'rlik, ichkilik, vozlik. Biz buni doim o'sha ruslarni kelishi bilan bog'laymiz, Yevropadan kelgan deymiz. O'zimdan tarixini olib qarasak, o'zimizdan boshlangan bu islomdan ancha 100 yillar oldin. Lekin shundan hech qutulolmayapmiz. Har birimizni yo qarindoshimiz, yo do'stimiz, yo qo'shnimiz, yo hamkasbimiz orasida bitta ikkitadan mayxo'rlar bor. Lekin qizig'i shundaki, hammasi biladi shuni zararligini. Hamma biladi. Ham jismoniy kasallik tug'dirishini, ham ma'naviy, ham zurriyotiga ta'sir etishini. Bir kuni bir kishi menga shikoyat qildi, saksonga kirgan. Biz o'yda duo qilmoqchi ekanda, ikkinchi bir odam, sen duo qilma, sen duoing o'tmaydi deb. Menga shunaqa dedi, shu to'g'rimi dedi, aytdim to'g'ri dedim. Nima to'g'ri dedi, chunki siz qarib kechasiz dedim, 80 yoshda. Payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar, shu 40 kungacha duo qabul bo'lmaydi falon o'tganda. Siz duo qilganingiz nima bo'ladi? Lekin o'sha Sokolar Hazretleri diye tebayetini itibirdim. 80'e kirsin, hamısı 80 değiller. Şunu adamla bilmiydim, bilir, ama bilir. Peki ne mi uçundur? Betin, irade, suslu günü, yakı, boşkan. Bir de bizim ayıbımız var, etraf değillerini. Bir de yapıp koyamız bu oldu. Yok. Daim yapış gerek. O şey, yapış için yoldan beri digen bir
kitobchaga tartib berdik. O'zi nima bu? Faqatgina islom olami emas, o'sha biz aytayotgan Yevropa olami ham qadim-qadimda bu narsaga juda qattiq qarshi bo'lgan. Biz shularni bilishimiz kerak edi. Va yana boshqa ikkita nimalar bor, agar Ismoiljon mana hozir bosib charchamasanglar, men sizni charchatib olaman, yozib beraman. Agar qachon charchasanglar aytasizlar, bu din boshqa qilib olaylik. Ungacha kelaveramiz. Endi shu mana Ahmadjon gapirmadilar, endi ikkalamizni nomimizdan shu kitobga xizmat qilgan o'sha harf deganidan tortib sahifalagan, bu muqovalani qilishgan mana muharririmiz Yorqinjon, men juda xursand bo'ldim. Bizi yoshimizda, bizi holatimiz, mavqeimizda yozuvchi bo'lish qiyin. Qiyinligiki, hozir qayerga nima bersangiz, bitta harfni o'zgartirmasdan chiqarib yuboradi. Yo yosh hurmat qiladi, yo boshqa. Lekin Yorqinjonda bunaqa hurmat yo'q ekan. Men xursand bo'ldim. O'sha o'tib ketgan har bir o'sha kamchiliklar, xatoliklar hammasini bizga bir chiroyli film bilan tushuntirib, keyingi kitoblarda ham xuddi shunday bo'ldi. Xudo xohlasa, undan keyin ham shunday bo'lib qoladi. Shu bilganlikdan xizmat qilamiz. Yana bir marta hamma-hammaga rahmat. Abdulvasid bo'lishchiligiga ham biz alohida rahmatimizni aytib berasiz. Shu kitoblardan qanaqa bir savob kelsa, inshaalloh shu xizmat qilganlarni hammasiga yetib borishini so'raymiz. Yana bir marta hammalarga rahmat. Sizga ham katta rahmat, Tohir aka, samimiy fikrlaringiz uchun, maqtovlar uchun. Hozir yozuvchi Tohir Malik aytib o'tganlaridek, shu ichkilikbozlikning salbiy oqibatlari va bu balodan qanday qilib qutulish to'g'risida kitob tayyorlab bizga Tohirga jo'natdilar. Nomi Uzilmas saltanati deb hozircha rejalashtirilyapti. Shu kitob ham Xudo xohlasa yaqin orada o'quvchilar e'tiboriga havola qilinadi. Hurmatli mehmonlar, nashriyotimiz faoliyatiga, kitobga bo'lgan e'tiboringiz uchun katta rahmat. Barchangizga rahmat aytamiz. Oilaviy xotirjamlik, ishlaringizga muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Hamisha yaxshi kitoblar hamrohingiz bo'lsin. Xush kelibsiz. Endi so'zni yakunlab berish uchun Ismoil akadan iltimos qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين محترم مهمان ده خوش كيف سلام من أبقون ودارة ده يعني نسياتمز ده نسق لنجان كتاب تقدمات بولوات ده تقدمات ده كتاب لحق ده فكر لان إشتك كلجك ريجل لان إشتك Xudo xohlasa, bu yo'nalishdagi ishlarimiz davom bo'ladi degan umiddamiz. O'quvchilarimizdan, kitobxonlarimizdan, nashriyotimiz haqqi, bu yerdagi xodimlar haqqiga doimo duo so'rab turamiz. Duoda bo'lasizlar. Albatta, bu erishilgan yutuqlar hammasi avvalambor Alloh taolaning inoyati bilan. Qolaversa, bizning kitobxonlarimiz, o'quvchilarimizning duolari bilan bilamiz. Kelajakda kitobxonlarimiz, o'quvchilarimiz uchun yanada sifatli, yanada ma'naviy boy asarlarni yetkazib berishga harakat qilamiz. Inshaalloh. Qadamiyaga hasanot. Yana ko'pchilik eslab o'tganday, albatta bu nashriyotni tashkil topishi uni faoliyat yurishida, yuritishida avvalambor shu dadar buzurg'imiz, ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining xizmatlari juda katta bo'lgan. Alloh taolodan so'rab qolamiz, bu nashriyotda qilinayotgan har bir xayrli amalni savoblari ustozimizning ruhlariga oxiratgacha yetib borib turadigan umiddamiz. Allohdan shuni so'rab qolamiz. Hammalaringni
e'tiborlaringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.